Bitta go'zali bor, xudo xolasa, bugun sotuvda. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahridamiz. Xullas, jonivor yosh 9 yosh bo'libdi, akalarim. Bu yilga polvon qaytarib qo'ying. Rasman 9 ga to'libdi, akalarim. 9 o'tini yebdi. Jonivor 170 plus, 70 ga beraveramiz. Qiziqqan akalarim bemalol o'lchab ko'rishaveradi. Ulog'i 100% kafolat, akalarim. Oldiga 100% kafolat. Agar to'dadan qaytsa, orqaga tashlasa, задний ga yursa, ot bizniki. Tuyoqlari toza, yedi ichdi zo'r, odamga yaqin, yuvosh. Aytilishi, akalarim, 5500 dollar. Yana kami bo'ladi. Xudo xolasa, qiziqqan akalarim aloqaga chiqaveramiz. Mana bunaqa holat. Bosganda, yurganda go'zal ekan joni. Odamga o'ta yaqin, yuvosh. Juda ham esli ot. Aloqaga chiqaveramiz. Ularga xudo xolasa, inshaalloh, 100% kafolat bilan beramiz. Polvon qaytarib qo'ying. Buni ko'p qiynamaymiz, akalarim. Kun issiq, turgan ot ko'kka qo'yildi уже. Mana, akalarim. Ot formasi, turishi. Xudo xolasa, uzunligi, qosh qovoqlari bari zo'r. Bir yaxshi insonga yetsin inshaalloh. Nima deydi? Baraka topadigan ot ekan. 5500 dollar, albatta kam bo'ladi. Yaqinda ulashib qo'yamiz, like bosib qo'yamiz. Fikringizni kommentariyga yozib qo'yasiz. Xudo xolasa, sizlarga shunaqa yaxshilarni, zo'rlarni yetkazishda biz harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar. Ko'rishguncha barchaga xayr, akalar.